Mana bu yerda ko'rganingizdek do'stlar, hammasi juda ham tez va bittada keldi do'stlar. Hammasi 40 sekund ichida kelmoqda. Bu juda ham zo'r obunachilar degani do'stlar. Bemalol o'tib turib, kanalimizga o'tib turib ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Hammaga salom do'stlar, sizlar bilan Instus kanali. Bugungi dasturimizda qanday qilib Instagramga nakurtka qilishni o'rganib o'tamiz. Kanalimizda yangi bo'lsangiz obuna bo'lish tugmasini ustiga bosing. Kommentariyaga chiroyli kommentariy yozsangiz tekinga nakurtka urib beramiz. Like ni bossangiz qo'shimcha bonuslar bilan birgalikda bo'ladi. Ammo podpisatsiya bo'lib qo'ying, afsuslanmaysiz. Sizlar bilan Instus, bugungi videoni biz boshladik. Do'stlar, sizlar bilan birgalikda bugun ko'rib chiqadigan saytimiz sinsms.uz sayti bo'ladi. Bu sayt juda ham yaxshi ishlab kelmoqda. Sizlarga ham tavsiya bergan holatda sizlar ham foydalanishingizni va nakurtkalaringizni urib olishingiz mumkin bo'ladi. Birinchi navbatda ro'yxatdan o'tib olishimiz kerak bo'ladi. Tepada ko'rganingizdek ro'yxatdan o'tish tugmachasi bor. Uni ustiga bir marta bosamiz. Bosganimizdan so'ng esa mana bu yerda username qo'yamiz va parolni qaytadan kiritib turib, kapchani belgilab turib, ro'yxatdan o'tish tugmasini bosib, ro'yxatdan o'tib olamiz. Do'stlar, saytga kirib oldik. Saytga kirganimizdan so'ng xuddi shunaqa oynani ko'rishingiz mumkin bo'ladi va sayt juda ham oson. Buni yoshlar ham va yoshi kichiklar ham, yoshi kattalar ham bittada tushunib oladi. Saytga kirasizlar, kirganingizdan so'ng birinchi navbatda sizlarga pastroqqa tushasizlar. Yangi buyurtma degan joy bo'ladi va mana bu yerdan ham 3 ta nuqtani bosib turib, mana bu yerdan buyurtmalar, xizmatlaringiz, mening buyurtmalarim hammasini mana bu yerdan ko'rib olishingiz mumkin bo'ladi va sayt haqida ham mana bu yerdan olishingiz mumkin. Va qo'llab-quvvatlash xizmati ham bor. Bemalol nima muammo bo'lsa, o'sha yerdan sizlar bog'lanib turib, o'z savollaringizga javoblaringizni olishingiz mumkin bo'ladi. Va kirdingiz, Instagramga nakurtka kerak. Instagramga nakurtkani belgilash uchun mana bu yerdan bo'limni ustiga bosib turib, yo xohlasangiz Telegram, YouTube, TikTok barchasi mana bu yerda bor. Instagram obunachi kafolatli va Instagram IG obunachi real. Mana bu yerda tarif haqida sizlar o'qib chiqinglar. Agar mana bu yerda o'qib chiqmasdan turib sizlar bang urib tashlasangiz, muammolar kelishi mumkin va siz xohlagan narsani mana bu yerdan ola olmasligingiz mumkin. Agar siz xohlagan narsa mana bu yerda bo'lmasa, boshqa tariflarni siz belgilab chiqishingiz mumkin bo'ladi do'stlar. Endi biz mana bu yerdan ko'rib olamiz va mana tez ishga tushirish. Joriy tezlik kuniga 10 mingta obunachi bekor qilish yo'q, ya'ni atpisatsiya yo'q ekan. Kafolat va qayta tiklash 60 kun. Spam belgisi flag for review. O'chirilgan profillar uchun Instagram profili havolasi yuboriladi. Mana bu yerdan hozir sizlarga tanishtirib chiqaman, u qayerda bo'ladi. Mana bu eng glavnisi, hozir men sizlarga glavniy narsani o'rdan. Mana bu yerda ko'rganingizdek tepada 3 ta nuqtacha bor va pastga tushamiz. Pastga tushganingizdan so'ng mana bu yerda aytganimizdek пригласить друзей и подписать. Mana bu yerda pametить для проверкini ustiga bosib turib o'chirib qo'yasiz va bosganingizdan so'ng bo'ldi. Endi nakurtkangiz qo'shilaveradi. O'chirib qo'yganingizdan so'ng do'stlar mana bu yerdan tanladik va mana bu yerdan 1000 ta nakurtka narxi 26271 so'm ekan do'stlar, ko'rganingizdek. Agar sizlarga mana shu tarifi yoqdi, lekin narxi yoqmadi desangiz, mana bu yerdan oddiy tarifni ham tanlashingiz mumkin bo'ladi. Obunachi oddiy va mana bu yerdan tarif nomi obunachi spam belgisi yoqilgan, spam belgisi o'chirilgan. Shuni ustiga bosamiz. Xullas mana bu yerdan endi flag for o'chirilgan profillar uchun ekan, mana ko'rganingizdek obunachi kuniga soatiga 10 mingta qo'shiladi. Obunachi bekor qilish 0 dan 3% gacha ekan. O'chirilgan profillar uchun tizim hisoblari spam belgisi flag for review holat 10 daqiqadan 3 soatgacha vaqt davomida tekshiriladi. Xullas, managa boyaga o'chirdik-ku, o'shani 10 daqiqadan 3 soatgacha tekshirar ekan. Agar bayroqdan 3 soatdan keyin ham o'chirilmasa, buyurtmalar avtomatik ravishda bekor qilinadi degan ekan. Endi mana bu yerda ko'rganingizdek, agar tushungan bo'lsangiz, agar tushunmagan bo'lsangiz boshqalarni ham tanlashingiz mumkin bo'ladi. Mana bu yerda 23352 so'm bo'lyapti va mana bu yerdan oddiyni ham tanlashingiz mumkin bo'ladi. Yoqilgan xullas 18000 so'm deyapti. Instagram obunachi. Mana bu yerdan endi bemalol mana shuni yoqib turib, mana shuni tanlashingiz mumkin bo'ladi va endi do'stlar Instagram silkani qo'yib olishimiz kerak bo'ladi va mana bu yerda sonini tanlaymiz. Misol uchun 500 ta kerak bo'ldi. 11670 so'm bo'lyapti do'stlar. Endi mana bu yerdan tepadagi 3 ta nuqtani bosamiz va mana bu yerda balansingizda 0 turishi mumkin yoki da tekin turish 0 turishi mumkin yoki da pul to'ldirgan bo'lsangiz pul bo'lishi mumkin. Endi hisobni to'ldirishni ustiga bosamiz. Bas kirganingizdan so'ng mana bu yerda do'stlar klik tugmasi, klik programmasi bor, uzr do'stlar. To'ldirmoqchi bo'lgan summangizni yozasizlar. Misol uchun 1000 so'm to'ldirmoqchi bo'lamiz, ya'ni balansimizda bor.
ko'rsatib, просто sizlar uchun ko'rsatib bermoqchiman. Mana IDlaringizga 294 41 klikni to'ldirishni ustiga bosamiz. Do'stlar, hisobni to'ldirib oldik. Do'stlar, ko'rganingizdek mana bu yerda skrinshotlarni ham ko'rsatdik. Klik programmasi zaps ekran zaps yoqilsa ishlamas ekan. Shuning uchun zapsni o'chirib turib, skrinshotlari ko'rganingizdek IDga o'shaga 294 41 IDimizga pul tushdi. 51676 so'm. Mana bu yerda ko'rganingizdek 52676 so'm bo'ldi. Xullas, do'stlar, pul tushgandan so'ng pul to'ldirish juda ham oson va qayerda edi? Pastroqda bo'ladi. Mana Instagram obunachi, misol uchun spam belgisi yoqilgan, spam belgisi o'chirilgan. Mana bu yerdan endi Instagram silkani olib kelamiz. Mana qo'ydik do'stlar. Instagram silkani olish juda ham oson. Buni albatta siz bilsangiz kerak. 500 ta nakurt ko'rib ko'ramiz. 11676 so'm bo'lyapti. 1893 ta obunachimiz bor. Va mana bu yerdan buyurtma berish ustiga bosamiz. Bosganimizdan so'ng esa mana bu yerda Instagram ko'rganingizdek haqiqiy obunachi tarifda nomlari, xullas, miqdor 500 ta, narx kutilmoqda. Zakaz berdik do'stlar, ya'ni buyurtma berdik. Endi mana bu yerdan Instagramga o'tib turib 1893 ta, mana ko'rganingizdek 2393 ta bittada qo'shildi. Hozir Instagram kirib boshdan ham ko'rsatib beraman. Va ikkita obunachi hozirgina kelgan. Mana bu yerda ko'rganingizdek do'stlar, hammasi juda ham tez va bittada keldi do'stlar. Hammasi 40 sekund ichida kelmoqda. Bu juda ham zo'r obunachilar degani do'stlar. Bemalol o'tib turib, kanalimizga o'tib turib ko'rishingiz mumkin bo'ladi. 100% degandan mana shunaqa bo'ladi. Agar sayt mazli sizlarga sayt juda ham yoqqan bo'lsa, bemalol o'tib foydalanishingiz mumkin bo'ladi. Hammasi 100% ishonchli, sifatli, hech kim hech qanaqa aldanib qolmaydi. Sizlar bilan Instus kanali bo'ldi. Keyingi videolarimizgacha ko'rishguncha do'stlar.